Salom hammaga, bu men Killerboy 07 va bugun videomizda Super Bingo degan o'yinda o'ynab va shuni shu yerga narigi bekatga javob berishga davom ettiramiz. Videoni oxirigacha tugat deb so'z bera olmayman. Unda cho'zib o'tirmasdan boshlab yuborganman. Sakrayman. Tegadi. Ya. O'lmasdan harakat degan narsa bor ekan. Uni men to'qidim. Zo'ra. Harakatda barakat, harakatda harakat. Shu nimaga ko'rmas qilib qo'yadi? Sapsatda keyin. To'xta. Level 35 emas edi meniki. Hozir boshqasiga kirib, ha, 36 edi. Nima endi? 36 daman men. Qani mana bo'ldi. Men kattaman, uchaman. Qaranglar, mana shu yerdan kirib ketasizlar. Keyin esa bu yerdan chiqasizlar. Ha, ko'rsataman. Hazillashyapsizlar sizlar. Yana boshidan. Boshidan. Mana mana olguncha mana ham chiqadi. Keyin pisayaman. Men uchaman deyman. Keyin sirpanaman. Chiqaman, sirpanaman. Mayli, kiramiz shu yerga. Meni kutib o'tiribdi boydan beri. Ol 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 ol. Nima olmayapti? Bo'ldi, olibdi. Endi kiraman. Endi 1 minut o'tdimi hali? U o'lmadim. Yaxshi. Yana o'lmadim. Sakra. O, yetib keldim. Yana uni qilamiz deb chiqib ketamiz. Bitta qaytib keladi. Bar vuy, sal qoldi, sal qolsa o'lar edim. Men sevgan joy ko'p. Archalar o'ldirish menga. Archa aka bum bum bum. Ha, shu video bilan bu o'yinni ham tugatsam kerak. Qani tepaga chiqib bola paqir. Ha, o'tir endi. Hammaga kerak emassan. Hazil. Yo, bular rostdan qilyapti, rostdan asab buzyapti. Mayli, mayli, boshdan, boshdan. Mayli, nima qilibdi? Arilarni o'ldirsam charchamadim. Sakrayman, sakrayman. Bular esa uchib turar. Uchib turgandan keyin men chiqaman. Nima nariga ketib qoladi bu? O'rgimchak o'ldirmoqchiman men. O'rgimchak ham bir o'lmas kashshay. To'g'ridan o'lib qolamiz biz. Ishonmayapsizlarmi menga? Yo'q, rostdan aytyapman. To'g'ridan o'lib qolamiz. Ana to'g'ri emas, yana ipidanda shu. Super bingo ketdi, ketdi. Mana qana qanata. Ana nechta yulduzcha berdi? Bitta. Hammasida bitta bergan. Insof sari baraka. Ataylab qolayotganlar. Oy. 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 Ha, archalar. Yana tanishdik. Yo'q. Ya, baribir tushib ketdim. Mayli, mayli. Dunyo shunaqa. O'yinlar ham buzilib boryapti. Helikopter bir balay battar. Boyagina kutgim kelmadi, otib yubordim. Hozir esa umuman kutgim ham kelmayapti-ku. O, men yaxshi ko'radigan joy. Men shundan ko'p bo'lsa maza qilib o'tar edim. Ya'ni tez o'tib ketardim menda. Nega? Shu yerdan o'tsam yutalib qolyapman-da. Uyni birinchi kelishim o'zi bu yerga. Biz hozir nechinchidamiz? Aytib yuborasizlarmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bitta kommentariyasi yozdi. 70 nechidadir ekanmiz. 74 37'da ekanmiz. Ko'ryapsizlarmi? Bitta ham qimirlamadi. Ko'rmayapsizlarmi? Shu videoda menda like'im. Shu videoda meni like'im. Shu videoda meni like'im. Ana 20 mingtadan oshib ketsa, buni ikkinchi qismi chiqadi. Buni hamma ikkinchi qismi chiqishini orzu qilayotgan bo'lsa kerak. Menda bir horror o'yin bor. O'shani o'ynagim kelmayapti. Qo'rqinchli. Yo, rostini aytyapman. Qo'rqinchli. Rostdan qo'rqinchli. Bo'lmasa jon deb o'ynardim. Qo'rqaman-da endi. Ha, tepaga qarasang, qara. Qanday? Bular cheater bormi nimada? Cheatermi? Yana boshidan. Yana boshidan. Ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapsan. Qaranglar, ota-bobolarimiz o'rgatgan bitta narsani. Agar sen biron nimaga sakrab chiqmoqchi bo'lsang, sen qilganda, bitta qilganda, ikkita qilganda, uchta qilgan, keyingisida o'lib qolgan degan gap bor ekan. O'zim to'qidim. Ha, to'xtanglar, mana shu yutib olayman oxirigacha. Keyin videoni